Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Kamoldin Uz Auto kanalimizni muntazam kuzatib borayotgan akukalar, pul topar mashina ishqovozlari. Do'stlar, mana bugun 11-iyun haftaning yakshanba kuni Jizzax viloyati Osiyo mashina bozoridan hozir do'stlar, ko'pchilik so'ragan, talab qilgan yuk mashina, pul topar mashinalardan qo'ldan kelgancha yoritib beramiz. Kamchilik xatolar bo'lsa uzr so'rab qolamiz do'stlar. Xo'p do'stlar, mana Jizzax bozoridan sizlarga gaz 53 ni udarni ko'rsatamiz. Ko'rib turibsiz, samosval o'zi to'kadigan qilingan. Noldan qilib chiqamiz aka. Qayerda mashinasi bu? G'allorol mashinasi. Jizzax G'allorol. Mana pul topaman degan akalarimiz uchun tayyor. Xo'p, qani bo'lmasa obzorni boshladik. Balonlarimiz ko'rib turibsiz, yangi. Orqa tomonlari ham mana 100%. Gazlari ham, motor qanday aka? Motor yangi. Motor ham yangi bosilgan, ha? Yangi. Kamchilik yo'q. Faqat ob minish kerak. Gazlari tayyor. Qancha bu yuk ko'taradi aka? 5 tonna. 5 tonnani ko'taradi. 8 tonna. 8 tonnaga mo'ljallangan. Uzunligi qanday? Perdelka qilinganmi yo zavodskoymi? Zavodskoy-a. Tushunali. Salon qismini bitta ko'rsatamiz. Xo'p, do'stlar. Salon qismi. Akkuratni holda mana. Faqat magnitofoni qayerda bo'lsa buni? Magnitofoni topmadim. Xullas, chiqollar bilan yaxshi qilib qo'yishgan. Soqqani bosadigan mashina ekan do'stlar. Orqa balonlari, resorni usti. Xo'p, ko'pchilik narxiga qiziqayotgan bo'lsa kerak, akamiz kelishtirib beraman dedi sizni obunachilaringizga. Aka, endi buni qancha deymiz? 105 million so'rabdi. 105 million so'm. Kelishtirib beramiz. Ha, kelishtiramiz. Aybini topsin, kamchiligini topsin, o'tib beramiz. Kelishtiramiz. Xullas, mashinangizga siz javob. Xudoga shukr, javob. Mana 95 ming naqd sanasa ketadimi? Yo'q, bo'lmaydi. Brek so'm qo'shsa ketadimi o'sha ustiga? Ha, kelishamiz. Kelsin, angamalashamiz. Tushunarli, tushunarli. Do'stlar, mana bozor biror nima qildimi? Savdo? Bozor so'rab turibdi endi. Mana dizingizga chiqqan yo'q. Yo'q, chiqqan yo'q. Xudo xolasa mana bizni obunachilarimiz ko'pchiligi so'rashgandi. Marhamat, udardan aybi вообще yo'q. Любой ustaga ko'rsatib olaversin deyishyapti akamiz. Telefon nomerlarini ayting. 93 kodi bilan 305 0153. Mana do'stlar, marhamat, sizlar uchun maxsus bo'ldi. Yangi ramaga terilgan. Yangi ramaga terilgan-a pulni. Juda ham yaxshi.